Assalomu alaykum, hurmatli Arzon savdo kanali muxlislari. Bugun sizlarga Samsung Galaxy A30s telefonini tanishtirib o'tishga harakat qilaman. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini yoqib qo'yishni unutmang. Birinchi o'rinda ushbu telefonimizni ochib olamiz. Bu yerda 5 volt 2 amperga ega bo'lgan zaryadnik, oddiy bo'lsa ham naushnik va bu yerda USB Type-C kabeli, ya'ni zaryadnik kabeli hamda telefonning o'zi. Ko'rishingiz mumkin, ajoyib tovlanadigan telefonimizni chiqarib olamiz. Birinchi o'rinda. Voh, juda ham ajoyib telefon. Bu narsalarni birozgina chetga qo'yamiz. Mana bu telefonimiz juda ham ajoyib dizaynga ega. Ko'rishingiz mumkin, mana orqa tomonlarini tovlanishlari, o'ziga xos gradient, o'ziga xos dizayn, juda ham ajoyib telefon. Telefonimizni yoqamiz. Mana telefonimiz ham yondi. Do'stlar, ko'rib o'tishingiz mumkin, juda ham ajoyib fonlardan foydalanishgan, ya'ni suratlardan ushbu telefonimizda Super AMOLED ekrandan foydalanishgan. Birinchi o'rinda ushbu telefonimizning tashqi dizayni haqida gaplashib olamiz. Birinchi aytadigan bo'lsak, 3ta kamera joylashtirilgan. Ranglari gradient holatda va doimiy knopkalari o'ng tarafda joylashgan bo'ladi. Tepasida faqatgina mikrofon joylashgan, yonida esa SIM karta joyi. SIM karta joyini ham sizlarga ko'rsatib o'tib ketaman. Mana ko'rishingiz mumkin, ushbu telefonimizda bir paytning o'zida 2ta nano SIM karta hamda microSD'dan foydalanishingiz mumkin. Va pastiga keladigan bo'lsak, 3.5 mm'li audio jack bor, USB Type-C zaryadniki hamda dinamik. Juda ham ajoyib. Kamerasi esa tomchisimon qilib tushirilgan. Ushbu telefonimizning eng ustun tomoni ushbu telefonimizda joylashgan Super AMOLED ekranidir. Eng muhimi, o'lchami ham juda ham ajoyib. Ya'ni 6.4 dyumga ega ekrani bor va ekrani korpusga 84.9% ni egallagan. Va yana sizlarga aytadigan bo'lsam, razrishenyasi 720x1560, ya'ni HD+ holatda. Va yana bir narsani aytadigan bo'lsam, bir dyumda joylashgan piksellar soni 268 tani tashkil qiladi. Juda ham ajoyib, ham atpechatkasi ekranda joylashgan. Endi ushbu telefonimizning kameralari haqida gaplashadigan bo'lsam, ushbu telefonimizda asosiy kamera 25 megapikselni tashkil qiladi, diafragmasi esa 1.7. Keyingi kameramiz 8 megapiksel, diafragmasi 2.2, kenglik jihatidan 13 mm, ya'ni keng burchakda suratlarni, videolarni oladigan kamera hisoblanadi. Va yana sizlarga aytadigan bo'lsam, 5 megapiksel diafragmasi 2.2 bo'lgan datchik vazifasini bajaruvchi kameralari mavjud. Ushbu telefonimizda 1080p'ga 30 kadr olish imkoniyatlari ham bor. 4K siyomka qila olmaydi, faqatgina full HD 30 kadr, hattoki 60 kadr ham yo'q. Ushbu telefonimiz 16 megapikselli selfie kameraga ega, diafragmasi esa 1080p'ga 30 kadrni tashkil qiladi. Endi ushbu telefonimizning ichki xususiyatlaridan protsessor chipsetlariga keladigan bo'lsak, do'stlar, aytadigan bo'lsak, ushbu telefonimizda Exynos 7904 14 nanometrli 8 yadrli chipset joylashtirilgan bo'lib, ushbu telefonimizga Mali-G71 video protsessori yordam beradi. Ushbu telefonimizga ko'rib o'tganlaringdek microSD tushadi, ya'ni microSDimiz 1 terabaytgacha bo'lgan microSDlardan foydalanishingiz mumkin. Hamda ushbu telefonimizning doimiy xotiralari, ko'rib ekranlaringizda ko'rib o'tishingiz mumkin, 32 GB doimiy xotira, 3 GB tezkor xotira va shunday 64 ga to'g'ir, 128 ga to'r variantlari bor. Keyingi o'rinda aytadigan bo'lsam, ushbu telefonimiz qora, oq, yashil hamda binafsha ranglarda ishlab chiqarilgan
va ushbu telefonimizda akkumulyatori, ya'ni batareykasi 4000 mAh-ni tashkil qiladi. Hozirgi kundagi o'rtacha narxi esa 1 850 000 so'm atrofida xarid qilsangiz bo'ladi. Ushbu telefonimizda NFC yo'q, Bluetoothning so'nggi avlodi. Yana bir yaxshi tomonlaridan biri, ushbu telefonimizda tezkor quvvatlash darajasi 15 Wattni tashkil qiladi. Juda ham ajoyib dizaynga ega telefon. Ushbu telefonimizda olingan foto hamda videolarni videomiz oxirida ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, endi ushbu telefonimizning ovoz xususiyatlarini tekshirib o'tamiz. Buning uchun YouTube'ga kiramiz va muzika qo'yamiz. Ozgina bassi borroq muzika qo'yib o'tamiz. Do'stlar, mana muzika sinovini ko'rishingiz mumkin. Hatto boss bas. Bu telefonimizning ovoz xususiyatlari ham juda yomon emas. Eshitib ko'rishingiz mumkin. Do'stlar, endi ushbu telefonimiz orqali PUBG Mobile o'yinini o'ynab sizlarga ko'rsatishga harakat qilamiz. Qani, qaysi darajada o'yin xususiyatlari ega ekan? Do'stlar, ushbu telefonimizda PUBG Mobile qaysi darajada o'ynay olishini ko'ramiz. Grafikaga kiramiz. Bu yerda visokiga o'tkazamiz. Maksimal darajaga o'tmas ekan, ultraga ham. Xo'p, visokiga qo'yamiz. Bu yerni ham visokiga qo'yib, o'yinimizni o'ynab ko'ramiz. Do'stlar, menimcha ushbu telefonimizda PUBG Mobile o'ynash ham anchagina maroqli, chunki eng yaxshi kachasi bo'lardi, ya'ni visokida hech qanday qotmasdan o'ynamoqda, ko'rib o'tishingiz mumkin. Do'stlar, ushbu telefonimizda ko'rib o'tishingiz mumkin, internet tezligi 76, 88 va 90 atrofida turibdi. Shuning hisobiga anamcha umuman qotmasdan yaxshi natija ko'rsatmoqda. Mana, mana ko'rishingiz mumkin, biz g'olib bo'ldik. Azizlar, sizlar mana ko'rib o'tishingiz mumkin, g'olib bo'ldik. Ushbu sizlar uchun tayyorlagan videomizda hammaga rahmat, sog' bo'linglar. Mana foto hamda video testlarini ko'rishingiz mumkin. Kim PUBG Mobile o'ynamoqchi bo'lsa, kommentariyaga o'z nomini qoldirsin. Birgalikda o'ynamoqchi bo'lsa. Eng muhimini aytadigan bo'lsam, kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroq tugmasini yoqib qo'yishni unutmang, do'stlar. Hammaga rahmat, biz foto hamda video testlarini boshladik. Do'stlar, ushbu kamera orqali, do'stlar, ushbu telefonimiz orqali asosiy kamerasida video olyapmiz. Anamcha juda ajoyib, lekin bir paytning o'zida ushbu telefonimizda ham keng burchakli yoki boshqa kameraga o'tishning imkoniyati yo'q. Faqatgina bitta kamerada videoga oladi. Endi bunisi esa 8 megapikselli keng burchakda oladigan kamerasi. Juda ham keng, ajoyib, mana filtrlangan holatda ham ko'rishingiz mumkin. Aramcha yaxshi.
надеюсь.